to'xtaydi. Bitta tabrigi bilan akamga bitta tabrik aytasizlar. Ustozga qarsak chaqib qo'yildi. Assalomu alaykum. Doim bulaq oshi mashaqal iftorliklar bo'la olsin. Maza qilib, tomosha qilib, ko'ngil tushib, doiralarda eshitib, ashulalarda eshitib yuraversin. Bugun kechamiz qardashlar bu Arabjon akam Andijondan. Bizning ustozimiz doirada eng yuqori pog'onalarga erishgan akamiz bo'ladi. Hozir mana shu povarlikni ham kelishtiradi. Hop. Qora ko'zi balami?